Sonet avtomobillariga o'rnatilgan propan hech qanday ortiqcha joy egallamaydi. Qanday turgan bo'lsa, mana shu holatda keng holatda turaveradi. O'zingiz guvoh bo'ldingiz, qaysi biri tezligiga? Propan yoki benzin? Qaysi biri siz uchun qulayroq? Kommentariyada yozib o'ting. Propan o'rnatilgandan so'ng avtomobilga taqdim etilayotgan 5 yil yoki 150 ming kilometrgacha bo'lgan texnik kafolat hech qanday o'zgarishsiz qoladi. Kia Sirdaryoda sizlarni kutib qolamiz. Avtomobilimizni propan o'rnatilgan holatida xarid qiling. Kia, movement that inspires.